assalomu alaykum qadrli muxlislar amerika qo'shma shtatlarining yetmish yoshli prezidenti donald trampning nafaqat siyosatda balki muhabbat olamida ham omadi chopgan bu video sevgi bobida omadi chopgan trampning xotinlari va dugonalari haqida amerika qo'shma shtatlarining ushbu prezidenti uch marotaba uylangan uning beshta farzandi va sakkiz nafar nabirasi bor bir ming to'qqiz yuz yetmish yettinchi yilda tramp yigirma sakkiz yoshli fotomodel ivana zelnichkovaga uylangan ularning nikohi 1992 yilgacha davom etgan bu davr orasida kichik donald ivanka va irik ismli farzandlari tug'ilgan 1993 yilda tramp 29 yoshli aktrisa Marley meypli bilan oila qurdi 1999 yilgacha davom etgan bu nikohda Tiffany ismli qizi tug'ildi 2004 yilda tramp sloveniyalik model milanya knavsga uylandi ularning borem William, tramp ismli o'g'illari bor ulardan tashqari ayollar ishqobozi trampning juda ko'p dugonalari bo'lgan ularning aksariyati modellar ayollarning ko'nglini olishni yaxshi bilgan tramp hayotida bir marotaba mag'lubiyatga uchragan bu malika e diana tomonidan rad qilinishidir donald tramp hayoti haqidagi video sizga yoqqan bo'lsa kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling